Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar, abituriyentlar va ustozlar. Demak, biz testlarimizni tahlilida davom etamiz. Biz navbatdagi kelgan mavzuyimiz, demak, the verb mavzusi ekan. Bu degani biz sizlar bilan bugun zamonlar haqidagi testlarimizni ko'rib chiqamiz degani. Demak, boshlab yuramiz. Dastlabkisi birinchisi, I bought a new computer last week. Demak, birinchi qismdan tushunishimiz mumkinki, bu o'tgan zamondagi gap. Fe'li ham aytib turibdi, undan tashqari last week time expression ham shuni aytib turibdi. Va undan keyingi qismda ham bizdan verb so'ralyapti. Bu yerda verb ishlatishimiz kerak va uni natijasida hosil bo'lgan ish harakatimiz ham o'tgan zamonda turibdi. Demak, bu yerda ham o'tgan zamon bo'lishi kerak. Men o'tgan hafta yangi kompyuter sotib oldim, lekin u ishlamadi. Shuning uchun men uni shopga qaytarib yubordim. Demak, it didn't work bizdagi to'g'ri javob bo'ladi. Demak, it didn't work ishlamadi o'tgan zamonda. Ikkinchisi, usually. Usually bu odatda hozirgi zamonni ifodalab beradi. The cows in this farm milk twice a day. Demak, odatda bu fermadagi sigirlar kunda 2 marta sog'iladi. Demak, passiv bo'lish kerak bu yerda bizga. Chunki milk turibdi, bu yerda to be ishlatishimiz kerak passiv hosil qilish uchun. Endi kunda 2 marta odatda. Demak, bu hozirgi oddiy odat tusiga aylangan ish harakat. Endi egamiz the cows, shuning uchun bu yerda plural to be bo'lish kerak va javobimiz are. Xo'p, davom etamiz. Keyingisi. Xo'p, uchinchisini ko'ramiz. Demak, who. Xo'p, bizda by bilan berilyapti building who. Demak, taxminiy tarjimasi bu building kim tomonidan qurilgan? Kim tomonidan qurilgan? Demak, passiv. Xo'p, passiv bo'ladigan bo'lsa, passivlarimiz uchun bizga to be'ni zamonga hamda shaxsga moslangan shakli kerak. This building birlikda turibdi. Demak, birlikdagi bu yerga fe'l ishlatishimiz kerak. Birlikdagi fe'l to be'larimizdan. Variantlarimizda CD qolyapti. Demak, are was. Demak, building birlikda, are xato, demak was bu yerga to'g'ri tushadi va fe'limiz past possible verb 3-chi shakli bo'lishi kerak. Demak, who was this building built by? Bu bino kim tomonidan qurilgan? To'g'ri javobimiz D bo'ladi shunda. 4-inchisi. Famous writer one day. Bir kun u mashhur yozuvchi bo'ldi yoki bo'ladi degan ma'no. Buni endi qay zamonligini ikkinchisidan bilib olishimiz mumkin. Yes, I think you are right. Ha. Menimcha sen haqsan. Demak, bu upcoming ish harakat kelasi. Bir kun kelib, o'zi one day odatda future uchun ishlatiladi. U mashhur yozuvchi bo'ladi. Demak, will be bizda to'g'ri javob. 5-inchisi. Her house painted at the moment. At the moment ayni paytda davom etayotgan ish harakatlar uchun, chunki ayni vaqtda degani. Present continuous. Bizda C javob to'g'ri. Endi buni tarjimasi qanaqa bo'ladi degan savol tug'ilishi mumkin. Demak, ingliz tilida xo'p, bu yerda masalan have bor, have something hamda done strukturasi bor. Bu orttirma nisbat, biror narsa qildirtirmoq, bajartirmoq degani. Shunda Jane ayni paytda uyini bo'yattiryapti degan tarjima chiqadi va have something done continuousda is having something done strukturasiga o'tyapti. Xo'p, davom etamiz. 6-inchisi. My favorite film in 5 minutes. Demak, filmlar umuman jadval asosida rejalashtirilgan ish harakatlar turkumiga kiradi. Masalan, filmlarni boshlanishi ham mana bu TV dasturlaridagiga o'xshab, shuning uchun odatda present simple'da beriladi. Demak, my favorite film starts in 5 minutes. Endi boshqalar tushmasligiga ozgina izoh berib o'taman. Will be start. Bunaqa formula yo'q. Yo, will start bo'lishi kerak. Be bo'lmasdan yoki will be starting bo'lishi kerak. Endi
o'zi to'g'ri struktura bo'lishi uchun, u gapimizga mos bo'lishi uchun emas, o'zi to'g'ri struktura bo'lishi uchun. B da starting. Demak, starting bu harakat nomi bo'lib kela oladi yoki bo'lmasa sifat bo'lib kela oladi, lekin o'zi fe'l bo'lib kela olmaydi. Bizga bu yerda fe'l kerak. C da is start, bu ham xato. Yo startni o'zi bo'lish kerak yoki is starting bo'lish kerak edi. Demak, shu orqali ham javoblarimizni to'g'ri variantni topsak bo'ladi. 7-chisi. When we came back, o'tgan zamon, came back, biz qaytib kelganimizda u kofe tayyorlayotgan edi. Past continuous ikkinchi qismida was making. Bir harakat sodir bo'lganda ikkinchisi sodir bo'layotgan yoki bo'lmasa bir ish harakat davom etayotgan bir paytda ikkinchisi sodir bo'lgan ish harakatlar turkumiga kiradi. 8-chisi. You receive a telephone call from them. Demak, receive. Xo'p, bu degani bu yerda do yordamchi fe'li bor degani. Chunki to be bilan yasalmaydi bu holatda, chunki be holatida turibdi bu. Have bo'lganda bu yerda received bo'lish kerak edi. Demak, D javobimiz to'g'ri bu yerda. Davom etamiz. Demak, 9-chisi. To be going to strukturasi is boshqasi tushmaydi. 10-chisi. Do for a living. He works in a bank. Demak, do for a living bu tirikchilik qilmoq degani, tirikchilik qilmoq, tirikchilik qilmoq degani. Do turibdi ish harakat. Demak, bu yerda do yordamchi fe'li mavjud. Present simple. What does he do? Ikkinchisini ham bilib olishimiz mumkin. Bilib olishimiz he works in a bank. 11. What kind of books to be interested in bo'ladi bu. Ya'ni I am interested in deymiz. You ga demak are you interested in watching TV when I found you. Ikkinchi qism past simple'da turibdi. Demak, mana bu yerda men telefon qilganimda sen TV ko'rayotganmiding o'tgan zaman. Demak, present past continuous were you watching TV holatida bo'ladi. Xo'p, davom etamiz. Keyingisi 13. How many contracts you make last month? Last month, demak o'tgan oy, make o'tgan oy yordamchi fe'li did. Chunki o'tgan oyda sodir bo'lgan, o'tgan zamon. Demak, how many contracts did you make last month? 14-chisi. Some lions in the zoo. Plural turibdi. Bor degan tarjima kerak bizga. There are strukturasi it ishlatib bo'lmaydi bunga, chunki it noun haqida ma'lumot berish uchun, uni bor yo'qligi haqida emas, uni nimaligi haqida ma'lumot berish uchun ishlatiladi. Masalan, it's a lion bo'lishi mumkin. Lekin bu sher degani. Lekin there is a lion bo'lsa, sher bor degan ma'noni beradi. Demak, bu yerda zoo'da sherlar bor. Birmuncha sherlar bor. Demak, plural bo'lganligi uchun there are to'g'ri javob bo'ladi. 15-chisi. Some chairs. Bu ham xuddi o'sha strukturada. There are some chairs. Xo'p, davomini ko'ramiz. Chairs ko'rdik. 16-chisi. 7 days. Bu ham xuddi shundoq. There are 7 days bo'ladi. Shuning uchun to'g'ri javobimiz D. 17. A lot of books. Bu ham there are. Xo'p, 18-ga o'tamiz. 18-chisi. A lot of bread. Bread uncountable noun. Uncountable nounlarimiz doim birlikdagi fe'l talab qiladi. Shuning uchun to'g'ri javobimiz there is. There is a lot of bread at the bakery. A lot of bizda plural nounlar uchun ham, uncountable nounlar uchun ham birdek ishlatiladi. A few men plural noun. Demak, there are. Keyingisi some beef uncountable noun, xuddi breadga o'xshab, shuning uchun there is to'g'ri javob bo'ladi bu yerda. Xo'p, davom etamiz. Keyingisi 21-chisi. Some people outside. People pluralda. Demak, mana some people pluralda there are. Not any students. Students pluralda turibdi. Demak, not o'zi bilan birga, demak there are not any students in the classroom now. Hozir sinfxonada studentlar yo'q, o'quvchilar yo'q, talabalar yo'q degan tarjima beradi. 23-chisi any milk uncountable noun.
Demek any turgan için buradan düşünüşümüz mümkün negatif not nozu ham turibdi. Demek there is not any milk in the jug. Demek endi it isn't tushmaydi. Birinchidan buni noti bor, keyingi masala it isn't any milk in the jug. Bu nima deydi? Mazmunga ega bo'lmagan gap, strukturaviy xato bo'ladi. Davom etamiz, keyingisi. Xo'p, 24-inchisi. Endi water kelyapti, yana uncountable noun. Demek there is a lot of water in the jug. Keyingisi a car in the parking lot. A car birlikte. Demek there is a car. There is a car. Uzr, those gibi belgilab qo'yma. There is a car. 26. French for the time being. For the time being degani bu ayni vaqtda degani. At the moment, yeah, thing. Demek bu ayni paytda davom etayotgan ish harakat. I am learning French. To'g'ri javob bo'ladi. 27. Demek 27 ni ko'ramiz. Mehmet to the radio. Xo'p. Demek buni qaysi zamonligini bilish uchun noto'g'ri javoblar chiqarib olsak osonroq topamiz. Mehmet uchun shaxs birlik. Listen, yo'q, listens bo'lish kerak. Was listened bu passive. Mehmet was listening to the radio. Mehmet radioda radioga yoki bo'lmasa, umuman radio eshitildi. Mehmet radio eshitildi degan tarjima bo'lib qoladi. Passive kerak emas. Have listened, has listened bo'lsa bo'ladi. Demak, is listening. To'g'ri javob. 28. The teacher some questions. The teacher demak, have asked bo'lmaydi chunki uchinchi shaxs birlikda bu has asked bo'lishi mumkin. Were asked birlikda is asking. Demak, teacher is asking some questions bu yerda to'g'ri javob. Savollar so'rayapti. Demak, endi ask bo'lmaydi. Uchinchi shaxs birlik teacher asks bo'lsa, keyin to'g'ri bo'lishi mumkin. 29-inchisi a book now. Now. Demak, uchinchi shaxs birlik he is reading a book now to'g'ri javob bo'ladi. 30-inchisi they after the kitten. Demak, they are running. Bu yerda to'g'ri javob bo'ladi. Sababi they runs bo'lmaydi. They run bo'lishi mumkin chunki uchinchi shaxs birlikka bu fe'limiz has run, they has runs, they have bo'ladi. They are run bu passive. 31-inchisi don't worry about your exam, I'm sure. Demak, be sure fe'llardan keyin odatda future ishlatiladi. Will yoki shall. Demak, imtihoningdan xavotirlanma. Ishonchim komil, sen o'tasan. You will pass the exam. Bizda to'g'ri javob bo'ladi. Demak, B javob to'g'ri. 32. Anything since breakfast, so I feel very thirsty now. Demak, nonushtadan beri hech narsa nimadir qilmadi. Variantlarimiz drink ekan, demak, hech narsa ichmadim. Shuning uchun hozir juda ham chanqadim, deyapti. Demak, present perfect bo'lish kerak. Since breakfast. Nonushtadan beri deyapti. Demak, I haven't drunk anything. To'g'ri javobimiz B bo'ladi. Xo'p, davom etamiz. 33-inchisi. My father me to school this week. Demak, hozirgi zamon ekan this week. Chunki bu haftaning ichida turib aytayapti. Because we had an accident. Chunki bizda halokat bo'ldi va bizning mashinamiz ta'mirlanyapti. Demak, bu hafta hozirgi zamon bo'lishi kerak. Variantlarimizda doesn't drive bu odatiy ish harakat. Xo'p, is driving. Endi is driving bo'lsa, unda mashinalar repair bo'lyapti ekan. Shuning uchun drive qila olmaydi u. Keyingisi hadn't driven. Bu o'tgan zamondan oldingi zamon, past perfect. Bu this week'ga mos emas. Demak, isn't driving. Isn't driving present continuous biz hozirgi davr atrofida sodir bo'layotgan ish harakatlar uchun ishlatishimiz mumkin edi. Ya'ni ayni paytda bo'lishi shart emas, vaqtinchalikka hozirgi davr atrofida. Masalan, aytaylik, nima desa bo'ladi? Xo'p. Masalan, siz lechenie olishingiz kerak, ozgina tobingiz yo'q. Poliklinikaga sizga 4 kunli lechenie yozib berdi. Ya'ni 4 kun borishingiz kerak. Ana o'shani ham I'm going to the hospital deysiz. Yoki I'm going to hospital deysiz.
aynı paytda bo'lmasligi mumkin, lekin siz boryapman deganda bu o'zimiz o'zbek tilimizda ham bor. Masalan, aytaylik taksistlar aytishi mumkin. Bir kun Andijonga qatnagan taksist, keyingi kun men Toshkentga qatnayapman deyishi mumkin. Ayni paytda uyda o'tiribdi, lekin men Toshkentga qatnayapman. Hozirgi davr atrofida sodir bo'layotgan ish-harakat. Shuning uchun ham xuddi shu ma'noda bu yerda isn't driving. Mani dadam bu hafta maktabga mashinasi olib bormaydi, chunki avariya bo'ldi, mashinamiz ta'mirlanyapti degan tarjima. 34-chisi the examination. Demak, examination bular imtihon jadval asosida rejalangan ommaviy tusga ega, shuning uchun present simple da beriladi ularni zamoni. Demak, the examination starts at 9:30, don't be late. Hop, 35-chisi she offered me an apple, but I wasn't hungry as I. Demak, menga olma taklif qildi o'tgan zamon, e'tibor beramiz. But I wasn't o'tgan zamon as lunch. Endi olma taklif qildi, men och emas edim, chunki lunch qilib olgandim. Demak, lunch och bo'lishidan va offer qilishdan oldin sodir bo'lgan ish-harakat. Demak, past perfect bo'lish kerak. Had just eaten. To'g'ri javob. Hop, just eat bu hammasi bir vaqt sodir bo'lib qolgan ish-harakat bo'ladi sizda. Be the was just eating o'sha paytda yeyotgan bo'lib qoladi. Endi hungry emas edim deyapti-da, bu yerda lunch qilayotgandim bo'ladi. Xato. Have just eaten hozirgi zamon. 36. She asked me if I want to go to the cinema. Demak, mendan sinemaga borish bormasligimni so'radi. Lekin men kun bo'yi bog'da, demak, verbimiz work ekan, demak, ishlagandim va men xohlaydigan narsa borib uxlash edi, deyapti. Demak, mendan so'radi, men ishladim gardenda. Kun bo'yi ishladim. Odatda qarang, the whole day bu kabi strukturalar odatda perfectlarni talab qiladi. Perfectni ham continuousni talab qiladi. Demak, bu o'tgan zamon va uning oldingi zamon bo'lyapti, chunki taklif qilishdan oldin kun bo'yi bog'da ishlagan. Shuning uchun had been working to'g'ri javob variantimiz bo'ladi bu yerda. Xo'p, 37-chisi. Don't call me until about 7:30. Demak, 7:30gacha menga qo'ng'iroq qilma. Ungacha uy vazifamni, gaplarimiz negativ, ikkitasi, uchtasi negativ ekan, tugatmagan bo'laman. Demak, 7:30gacha vazifalarimni tugatmagan bo'laman. Upcoming ish-harakat until then. Demak, bu future perfectdan dalolat beryapti. Ya'ni 7:30gacha men uy vazifalarimni tugatib bo'lgan bo'lmayman yoki tugatib bo'lmagan bo'laman degan tarjima chiqishi kerak. Demak, will not have been finished. Bu yerda future perfect lekin passiv aralashib qolgan. Tugatib bo'linmagan bo'laman bo'lib qoladi unda. Demak, I'm finished. Yo'q. Mazmunan mos emas. Will not be finishing. Future continuous kerak emas bizga bu yerda. Future perfect kerak. Demak, won't have finished. The job to'g'ri bu yerda. 38-chisi. Sorry, she can't answer the phone. Uzr, qo'ng'iroqqa javob bera olmaydi u. U bath qabul qilyapti. Ayni paytdagi davomli zamon. 39-chisi. Playing tennis but now I can walk. Demak, hozir walk qila olar ekanman. Foot oyog'imni tennis o'ynab jarohatlab oldim. Bu o'tgan zamon bo'lishi kerak. Chunki qarang, but now deyapti. Demak, lekin hozir deyishimiz uchun oldingi zamonda sodir bo'lgan nimadir ish harakati haqida gapirishimiz kerak. Demak, I injured my foot. 40-chisini ko'ramiz endi. Demak, my father at this bank for 10 years he really likes his job. Demak, likes'dan tushunishimiz mumkin, u hali ham o'sha yerda ishlayapti. 10 yildan beri ishlaydi otam bu bankda. Perfect. Demak, my father has worked. Berdi to'g'ri javob. 41. I was so relieved when I found my keys. Demak, kalitlarimni topganimda ancha yengil his qildim o'zimni. Men all morning, qarang, yuqorida aytib o'tdim perfect continuouslarimizga all the whole deganlarimiz. Demak, bu yerda undan topishidan oldin qidirgan, found o'tgan zamon, undan oldin butun tong qidirgan uni.
Demek past perfect bo'lish kerak. Endi all morning bo'lgandan keyin past perfect continuous bizdagi doğru cevap bo'ladi. Demek de cevap doğru bu yerde. 42-sini ko'ramiz. 42. At this time tomorrow. Ettagi bu paytda bu future continuous'ni daragini beryapti. Demek future continuous. Biz ham o'zimiz tilimizda aytamiz. Ertaga 10 da qayerdir ketayotgan bo'laman, ketayotgan bo'laman. Future continuous. Demek bu ham future continuous. Variantlarimizda A variantimizda turibdi. Kelasi zamonda ma'lum bir vaqtda davom etayotgan ish harakatlar uchun. Demek ertaga bu vaqtda men sinfda esse yozayotgan bo'laman degan tarjima chiqyapti. 43-chisi. Demek have you seen it? Dictionary'mi yo'qotib qo'ydim, uni ko'rdingmi? I have lost. Natijasi demak, ayni paytda yo'q va uni qidiryapsiz. Ko'rmadingmi uni, deyilyapti. A new hotel in the center of the Tashkent for the time being. For the time being. Ayni vaqtda bu haqida gaplashdik yuqoriroqda. Demak, new hotel quradimi Toshkent markazida yoki quriladimi? Demak, quriladi. Passiv bo'lish kerak. Endi for the time being borligi uchun passiv continuous bo'lish kerak. Javobimiz is being built. 45-sini ko'ramiz. 5 days ago, 5 kun avval Mike told me that he would cut the grass. Demak 5 kun oldin Mike menga maysani kesib qo'yishini aytdi. Lekin hali ham mana yet qilmadi. It's still there. Hali ham turibdi. Demak, hozirgacha qilmagan. Present perfect. He hasn't done it yet. O'tgan zamon emas. Chunki, qarang, u hali ham, maysa hali ham turibdi ekanda. It's still there. 46-chisi. I have heard the latest news. So'nggi yangiliklarni eshitdim. The euro again. So'nggi yangilik. Hozirgina sodir bo'lgan ish-harakat. Has fallen against the dollar. Euro dollarga nisbatan yana tushibdi degan tarjima. Present simple bo'lmaydi chunki doimiy harakat bo'lib qoladi unda. 47-chisi. Recently odatda bizda perfectlarimizga urg'u beradi, present perfectimizga yaqinda degan ma'noda. Demak, Johnni yaqinda ko'rdingmi? Have you seen? Demak, tez-tez ko'rib turibsanmi degan tarjimani ham beradi. 48-chisi. Do you know the news? Yangilikni bilasanmi? Biz imtihondan o'tdik. Demak, yangilikni bilasanmi deyapti. Demak, u hali yangi yangilik. Endigina sodir bo'lgan va present perfect. We passed bo'lsa, do you know the news bo'lmaydi. Chunki did you bo'lish kerak, hech bo'lmaganda. Chunki imtihondan o'tib bo'pti, ancha bo'lgan. Had passdan xuddi shundoq. Past bu doimiy harakat bo'lib qoladi. Present simple bo'lib. 49-chisi. 2005-yil when berilyapti. Demak, bu past simple'dagi ish harakat bo'lishi kerak. Had got bo'lmaydi, has got bo'lmaydi. Do ham bo'lmaydi, chunki when o'tgan zamon ekan. Did get. Demak, when did Megan Susan get married? To'g'ri javobimiz A bo'ladi. Xo'p, 50-sini ko'ramiz. Last month. O'tgan oy. Demak, past simple. How many times have you seen? Yo'q. Aniq davr ish harakati berilmaydi bunda. Xo'p, keyingisi. Did you see? Mana last month'ga aynan did you see to'g'ri javob varianti bo'ladi. Have you seen bilan last month aniq time expressionlar berilmaydi perfectlarimizda. Were you seeing? Yo'q. Mana qaysidir aynan bir daqiqalarda davom etayotgan harakat bo'lishi kerak. Did you see? 51. Your hamster. When? Demak, when bo'lyapti, B javob bo'lmaydi. When do you last? Last bor, oxirgi marta. Demak, bu o'tgan zamon bo'lishi kerak. Were you last feeding? Oxirgi marta ovqatlantirayotgan eding? Yo'q. Demak, when did you last feed? To'g'ri javob variantimiz bo'ladi. Qachon oxirgi marta oziqlantirding? Did. C javob. 52-chisi. When the fire began at
4 a.m. Most people in the house. Most people demek began o'tgan zaman. Most people o'sha paytda plural uxlayotgan edi. Demek doğru cevabımız D bo'ladi. Tongi soat 4 da yong'in boshlanganda uydagi ko'plab odamlar uxlayotgan edilar degan tarjima chiqishi kerak bu yerda. 53-inchisi When Jane phoned me, demak Jane menga qo'ng'iroq qilganda men nimadir qilayotgan edim. Demak o'qishlarim ustida ishlayotgan edim. Was working. Editor, nobody came to the meeting at 3 p.m. Demek hiç kim meetinge kelmabdi, 3'teki meetinge kelmabdi. Çünkü Mike işçilerge bu haqida aytib qo'yish unutib qo'ygan edi. Hiç kim kelmabdi. O'tgan zaman undan oldin ular kelmaslik ish harakatini sodir qilishdan oldin Mike hiç kimge bu haqida aytish unutgan. Demek had forgotten. Past perfect. 55-inchisi When we came to live in Europe, my mother couldn't work as a nurse right away. Demek biz Yevropaga yashagani kelganimizda onam tezda, ya'ni srazi nima hamshira sifatida ishlay olmadi, chunki u examinationdan o'tmagan edi. Couldn't workdan oldingi ish harakat. O'tgan zamonning oldingi ish harakat. Demak hadn't passed to'g'ri. Javob bo'ladi. 56-inchisi By the time the ancient Egyptian civilization began to flourish more than 5000 years ago, demak, Misr sivilizatsiyasi 5000 yil oldin gullab yashnashi boshlagunga qadar piyoz allaqachon o'rta sharqda ko'p yillardan beri asosiy oziq-ovqat bo'lib kelar edi. Demak, ungacha bo'lgan vaqti 5000 yil avval o'sha Misr sivilizatsiyasi gullab yashnagungacha bo'lgan vaqtgacha main foodga aylanib bo'lgandi. Demak, undan oldingi ish harakat bo'lyapti. Past perfect bo'ladi. Had already been. Davom etamiz. 57-inchisi. Demak, 2006-yilda Honda Motors Corporation Z1'ni dunyoga taqdim qildi. A rubber different from any other that until then. Demak, ular present qilgan o'tgan zamonda va ungacha bo'lgandan boshqacha edi. Ungacha paydo bo'lganlaridan. Demak, u present qilishdan oldin sodir bo'lgan ish harakat. Past perfect bo'ladi shunda. Xo'p, 58. When John found Jane. John Jane'ni topganida uni yig'layotganini ko'rdi. Demak, had been crying. Demak, John Jane'ni topishdan oldin u yig'lashni boshlagan va topganda u yig'layotgan bo'lgan. Shuning uchun past perfect continuous to'g'ri javob bo'ladi. 59-inchisi. By analyzing historical and current data, meteorologists can predict the number of tsunamis that will appear in the Pacific in any given year. Demak, tarixiy va ayni paytdagi ma'lumotlarni analiz qilish orqali meteorologlar Tinch okeanida istalgan vaqt, istalgan so'ralgan yildagi tsunamilar miqdorini taxmin qila olishadi. Demak, sodir bo'ladigan tsunamilar in any given upcoming, ya'ni future'dagi sodir bo'lishi mumkin bo'lgan tsunamilar sonini. Shuning uchun D javob. 60-inchisi. By the end of this month, bu oyning oxirigacha 2 yildan beri nimadir qilib kelayotgan bo'ladi. Demak, has been working. Jane has been working there for 2 years. To'g'rimi? Yo'q. Chunki bizda by time expressioni bor, bu hali upcoming ish harakat. Has been working bu ayni paytdagi, ya'ni hozirgacha sodir bo'lgan ish harakat uchun. Future bo'lganligi uchun, demak will have been working.
Bu oyning oxirigacha Jane u yerda 2 yildan beri ishlab kelayotgan bo'lgan bo'ladi degan tarjima bo'lishi kerak bizda. Demak, buy bilan ko'rsatiladigan time expressionlarimiz odatda future perfectga tegishli bo'ladi. Davom etamiz 61-si. The new chairman yesterday. Demak, elect saylamoq degani kecha chairman saylanadi. Passiv bo'lish kerak. Yesterday o'tgan zamon, demak o'tgan zamon passivi kerak. Elected active o'tgan zamon, will be elected future passive, has been elected present passive, was elected. Mana bizda to'g'ri javob. 62-si. The car with the soapy water at the moment. Ayni paytda sovunli suv bilan yuvilyapti. Passive kerak. Is being washed. Was hozirgi emas. Is washing. Mashina o'zini o'zi yuvolmaydi. Bu aktiv. Was washed. Bu o'tgan zaman sodir bo'lib tugagan ish harakati. Lekin bizda at the moment bor. 63-si. This wonderful film when I was 16. 16 yoshligimda ko'rganman. So. Demak, mana shu tartibda bizda mavzuimiz yakuniga yetdi. Demak, verblarga bag'ishlangan testlarimizni tahlili shulardan iborat edi. Agar qandaydir sizda qo'shimcha savollar yoki takliflar paydo bo'ladigan bo'lsa, kommentlarda yozib qoldiring. Imkon qadar javob berishga harakat qilaman. Xo'p, bundan boshqa mavzularni ham kanalda ko'rishingiz mumkin va bundan keyingilari ham xudo xolisa tezlashtirilgan holatda sizga taqdim etiladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Umid qilaman, barchangizga manfaatli bo'ldi. Kuzatishda davom eting.